Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euro-UzB futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Jose Mourinho Zariyaga qarshi o'yindan so'ng Eldor Shomurodovni tanqid qildi. Rimning Roma klubi bosh murabbiyi Jose Mourinho Yevropa Konferensiyalar Ligasida Zariyaga qarshi o'yin 3-0 to'g'risida fikr bildirdi. Bu haqda futbol nashri xabar berdi. Portugaliyalik 58 yoshli mutaxassis Shomurodovning o'z darajasida o'ynay olmaganini ta'kidladi. Tezkor gol bizga ishonch bag'ishladi. Eldor o'z darajasida o'yinni ko'rsata olmadi. Ochiq futbol namoyish etdik. Natija meni qoniqtirdi va u doim muhim. Guruhdan chiqish uchun 5-6 ochko to'plash qoladi. O'yinda hech kim jarohatlanmadi. Asosiy futbolchilarga dam berishga qaror qildim. Kimlardir zaxirada, kimlardir esa ringda qoldi. A seriyada ham g'alabalarga erishishimiz lozim, dedi Jose Mourinho. Milliy terma jamoamiz yig'iniga jalb etilgan futbolchilar ro'yxati bilan tanishing. Srechka Katayns Amman shahrida o'tkaziladigan yig'inga ishtirok etadigan 24 futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, 9-dan 12 oktyabr kunlari FIFA kunlari doirasida O'zbekiston milliy terma jamoasi Malayziya va Iordaniyaga qarshi o'rtoqlik o'yinida ishtirok etadi. Marhamat, terma jamoaga chaqirilgan futbolchilar ro'yxati bilan tanishing. Darvozabonlar: Eldorbek Suyunov, Valijon Rahimov, Utkir Yusupov. Himoyachilar: Farrux Sayfiyev, Ibrohim Xalil Yo'ldoshev, Hojakbar Alijonov, Dilshod Saitov, Islomjon Qobilov, Rustam Ashurmatov, Dostonbek Tursunov, Husniddin Aliqulov, Abdulla Abdullayev. Yarim himoyachilar: Odiljon Hamrobekov, Akmal Mazgavoy, Otabek Shukurov, Oybek Bozorov, Dostonbek Hamdamov, Aziz G'aniyev, Jaloliddin Masharipov. Hujumchilar: Jasur Yaxshiboyev, Shahboz Umarov, Eldor Shomurodov, Igor Sergeyev, Husayn Norchayev. Aziz do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Bu ro'yxatda yana qaysi futbolchilarni kiritish mumkin edi? Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.